Agar siz baxil bo'lmasangiz, ichingiz qora bo'lmasa, bir ichingiz yiring piringga to'lib ketgan bo'lmasa, bu videoga layk qo'yib, "Boyishni xohlayman" deb yozib qoldiring. Nimaga? Bu videoni kimdir ko'rgandan keyin boyib ketish ehtimoli 99% 9ga teng. Inshaalloh deb qo'yay. Meni qo'limda emas-u, lekin ko'rsatadigan narsa meni qo'limda. Qizlarjonlar, man sizlarga 5000 so'mdan sumka ko'rsataman. Ha, 5000 so'm. Xitoy фабричный. Bu videoga 10 ta dugoningizni belgilab qo'ysangiz, boy bo'lish anaqasi yana 10% ga oshadi. Qizlarjonlar, tekinga beraman buni kontaktini, tekinga. Mana shunaqa sumkalar 5000 lar. Bu yerda navval assortiment, ryukzaklar, sumkalar. Qizlar, 5000 ga yomonmi Xitoy фабричный sumka? Fabrikasidamiz, qizlar, ahvol chatoqbekda, lekin fabrika bu. 5000 so'mdan sumka zakaz qilishni bizdan o'rganasizlar. Kursga bugun start berdim. 10 ta dugonasini belgilab, 10 ta dugonasiga jo'natib, layk bosganga 10 ta odamga buni kontakti mutlaqo tekin.